O'zimcha o'zim bitta eksperiment qilib ko'rdim. Man ro'zada ozaman deb NL mahsulotlarimdan ichmay qo'ydim. Ro'zada o'z-o'zidan ozaman deb eksperimentimni ahvolini qaranglar. 58, 59 kiloda yuradigan odam почти man 62 kilo. Ro'zamizga mana 2 hafta bo'lgan bo'lsa, 2 haftada man уже 3 kiloga semiribman. Demak, ro'za tugaguncha man bemalol 6 kiloga вес набирать qilar ekanman. Naqd tekinga bir emas, ikki emas, uch emas, naqd 5 ta sovg'ani siz g'irt tekinga qo'lga kiritishni xohlasangiz, Ramazon marafonimga qo'shiling. Demak, bu setim ichiga nimalar kiradi? Qaranglar, qizlar, bizada mana zo'r пенка larimiz bor. Bu пенка номер один пенка yuzni toza qilib beradi va undan tashqari bir emas, uchta maska, mana bunaqa qora maska, матовый qilish uchun mana bunaqa maskalarimiz bor. Гель для душа miz bor, российский krem, yuzni kunduzgi kremimiz bor, xohlasangiz nashona beraman va mana bunaqa choylarimiz organizm очищения si uchun va undan tashqari, qizlar, yaqindan olib ichini shekili. Aynan mana shu bir emas, ikki emas, bir yettita mahsulotimizni siz g'irt tekinga qo'lga kiritishni xohlasangiz, man bilan birga Ramazon marafonida qatnashib, 10 kilo вес tashlab, tekinga shu sovg'alarni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi, qizlar.